Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Yaxshimisizlar? Bugun 2021 yil Gentrani ko'rsatib beramiz. Краска lar qanday, брат? Краска 100% родной. Balonlar ham toza ekan, bo'sh balon. Шинка yo'q. Qancha yurgan? 69 ming yurgan. Ha, videoregistratorlar bor. Полик, чехол bor. Radarlarni ham qo'shib berasiz, qo'ying. Qo'shib beraman. Bu yog'ida shu o'raga degan bir пятно si bor, bog'on. Nerede? Shu yerda. Shunda пятно bor. Пятно o'raga tegib. Ha, 5 o'tin vaqtiding. Boshqa beraveradi. To'rt teshkil bor. Metan bor, ha? Metan bor. Расход yo'q. Расход yetmaydi. Oladi, minadi. Так, minadi. Nerдің mashina? Ha? Nerдің mashina? Navoiy. Navoiy ekan. Necha so'm puli? Puli 125 aytibmiz. 125 million. Avtokredit, barter, Oladi bizlar naqdda. To'lqin naqdda. Telefon nomerlar? 90dan 90dan 734 734 24 96. 24 96. Gentra so'raladi. 25. 2025 yil Cobaltdan chiqib o'tamiz. Yo'llar ishlangan. Midnight. Zember ham qo'yilibdi. Bu Fadima, bu Pavel. Aa, o'zining родной balonimi? Родной ya o. Ha. Videoregistrator, Videoregistratorlar bor. Полик, чехол qo'yilibdi. Круиз контроль. Qancha? Nelari pultda, pultlanib, o'chib, yonib, Ha. oynasi ochiq qolsa o'zi ko'taradi. Ha. Пробег qancha? Пробег mana 11 864. 11 864 deydi. Mashin propanda. Propani bor. Kuzov qo'shilmagan, шланг ham ichida emas. Шланг ham ichida ko'shmaganmiz unda. Mana. Tayin. Аккуратно etib bosib ostidan shumkalar bor. O'zlari ham bor mana. Reklamlar ham bor. Ha. Yaqinlashtirib ko'rsangiz ko'rishmagan. Har turli o'zgaradi. Yomon aytaman. Ha, mana ko'zmi? Ava. Ha, Ko'z. kechda ko'rinadi endi bu. Har tur ko'z bo'ladi. Ha, ha, Qizil ko'z, ko'k ko'z. Kechda ko'rinadi odam tam. O, ya reklamada trenddagi ko'zlari bor ekan. Ularni ham qo'shib berasizmi, shundayincha? Ava, hamma ish ketadi shundan. Bo'ldi, bo'ldi. Nerning mashina bu? Bu Berliniki mana yerda birinchi maktabning yonidagi. Puli qancha? 97lik 082 9077 99 253 23 42. Puli qancha? Bahosini 167 aytamiz, ustida kelishib beramiz. O'zimiz haydab yurgan mashina. Просто bir joy olishimiz kerak, shuning uchun sotacakmiz. Bo'lmasa bundancha sotilgan mashina emas. Buning nelarini, пружин larini ichida kamerada ne bor? Ha. Babushka. Ha, Kerakdan уровень dan ko'tarib tushiraveradi mana keyin yog'i. ha. Shunday shu izlarni netib qo'yilib, netib turibdi tayyor. Tayin ekanda mashina. Bu zarur desa joy olishimiz kerak, shuni tez sotish kerak deydi. Bunaki mana mexanik ham shu bizlarda. Shu joy uchun. Bunavi? Buning yili qancha? Buniki 21. O'tib aka, брат. 2021 yil ekan. Mashina ishlarini ko'ring, tomosha eting. 39 ming пробег. Полик bor, чехол yo'q ekan, lekin чехол yo'q. Краска lar qanday? 100% родной. Родной. Bular Balonlar ham родной. bular neda qo'yilmagan? Ha, quruq benzinda. Benzinda bu. Metan ham qo'yilmagan bular. Ha, Nega? salonni esi chiqib turibdi. 2021. Video registratorlari bor. Полик lari bor. Полик lari bor ekan. Чехол. Чехол lar ham qo'yilgan. Ha, А так полный чехол yo'q orqada. ha. U nesa apiraman. Kelishsak, Чехол beraman подарки. Nega? Ishlarini tomosha eting. Nasoslar ham bor ekan. Nomeri bor, a? Nomeri bor-ku. Nomer bor, va. Nomeri bor. Bu necha so'm? 140 so'm aytyapmiz, kelishib beriladi. Qanchaga aytib berasiz? 20 подогрев qo'y bular. Ha. Kelishib beramiz ustida ko'rib. Gaplashib. Baribir ustida savdo yaxshi-ku. Ava. Ko'rib gaplashgan yaxshi. Kelib Baribir. ko'rib, ustalaridan tekshirib. Albatta. Ava. Kiritib beraveraman qo'ldan qalagan nafar tekshirtirib kelaveradi. Muammosi yo'q. Telefon nomerlar? 99dan 253 23 42. 97dan 082 90 77. Kol savdo. Telegram, Instagram bari bor. Instagram, WhatsApp hammasi bor deydi. Moskvadagilar WhatsAppdan telefon qilaverasizlar. O'zini родной baloni pechati bilan turibdi. 2014-yil Cobalt'dan tushirib o'tamiz. Kapotini oching. Metan bor, ang? Metan, ABS'lari bor. ABS, konditsioner ne? Konditsioner bor. Bor. Motor ochilganmi, ochilmaganmi? Ochilgan, klapan tuzilgan. Tek ana ochilmagan pasti. Yo'q. Pasti ochilmagan, klapan tuzilgan bo'ladi. Kraskalar qanday? Краска yo'q почти. Пятно bor, ha? Краска yo'q, пятно bor. Nereden mashina bu? Metan nechalik? 90lik. 90lik metan bor. Пробег qancha? Пробег i 194 deb. 194 ming пробег. Balonlari yaxshi. Mana shunday har bir краска tegdiradiganlari bor lekin. Tek unday страшный удар, краска yo'q deydi. Puli qancha? 80 million aytibmiz. Qancha qaytib beradi? Kelishamiz. Bo'ladi yana taqqa Ustunda kelishamiz. Ustida kelishiladi. Telefon nomerlar? 91dan 386 81 57. 81 57. Доверенность beriladi, ha? Beriladi. Avtokredit Bor. bor. Nechanchi yil? 25. 2025 yil Cobalt'dan tushirib. Balonlar qo'yilgan. Balon. Shu o'qirar ekan, ha? Shunday turadi. Шумка bormi? 5000 mi пробег? 5000. Чехол, полик bor ekan. Zo'r ekan. Ha, Kataloniya metallari bor. Registrator ama buna bari bor. Metal nechalik? 90lik metallari bor. Mana narsalar yo'q buni? Chekildi. Ha, yetovlaginday. Краска si bormi, yo'qmi? 100% родной. Bahasi qancha? Bahasi 165 million. Qancha? Ati sati ishlayveramiz. Yetmayanda turamiz, gaplashamiz. Telefon nomerlar? 94dan 140 79 77. 79 77. Cobalt so'rag'inlari. 2010. 2010 yil Matizdan tushirib o'tamiz. Best 4 silindr. Metanmi bu? Ava, metan. Metan bor ekan. Motorlari o'rtacha o'xshaydi. Toza. Краска lar qanday? Balon toza. Balon новый. Краска si bor. Краска полный mi? Bor biroz. Пробег qancha? Neda? Удар yo'q-da, удар. Удар yo'q. Ava. Пробег Пробег ham 200 dan o'tdi. 200 dan o'tgan. Metallar bor ekan. O'zingizni otingizdami? Ava. Доверенность berib bilasiz-ku. Beriladi, ava. Puli qancha? 25. Bu 25 million. Qancha qaytib berasiz? Sal qaytamiz, sal. Telefon nomerlar? 88lik 353 00 33. 00 33. Sal turib turar bo'lsa bo'lardi. Qancha qarashasiz? Endi qaraymiz. Kirib ketaverasizlar, ova. Ustidan gaplashasizlar, Ova. bilasiz. Qanday 2019 kanalmi? Beroni Moto. Berni Moto? Ova. Aha. 2019 yil Colt. Balonlari o'rtacha, cho'nkalari yo'q. 150 ming пробег. Полик bor, чехол i yo'q. Metanmi yo пробовmi? Metan bor. Metan. Konditsioner. Konditsionerlari bor. Ha. Краска si qanday? Motor. Motor remont bo'lganmi, bo'lmaganmi? Yo'q, klapan tuzilgan usti. Avislari bor. Краска si? Краска si buni endi bor. Borma tashlab ketdi. Ha, boshqa yeri родной, 100%. Beri. 92 teshga turib olaverasizlar ekan. Puli qancha? Bahasi 93 million so'm aytdik, biz kelishamiz. 93 kelishiladi. Barter, kredit, Bor. turib turar. Turib turamiz. Доверенность lar ham berib turiladi, ha? Berib turilgan. Telefon nomerlar? 91 386 81 57. Mana Colt kimdan ekan bu? Bu yoqda. Bormiz. Qancha yil bu? 2017. 2017 yil Lagosdan chiroyli. Пробег necha? 287 ming. 287 ming пробег. Полик lar nerede onun? Yo'qmi ya? Полик yo'q. Полик yo'q ekan, чехол bor ekan. Estilari ham yotirilgan ekan orqasida. Motordan. Ha, tushirib motorni. Renault motor deymi buni? Renault motor. Motor remont bo'lganmi, bo'lmaganmi? Remont bo'lmagan. Ochilmagan, ha? Ochilmagan. Bo'ldi, yo'q. Краска lar qanday? Краска elinde bor. Elinde bor, ha? Boshqa yerlarda yo'q. Yo'q. Puli Puli 110 aytamiz. 110 million. Qancha qaytib berasiz? Kelishib beramiz. Naqd 90 bitami? Ustunda gaplashamiz, kelaversin. Telefon nomerlar? 97 dan 528 38 80. Telegram, WhatsApp bor, ha? Bor. Nechanchi yil? 18. 2018 yil. Sparkni tushirib o'tyapmiz. Motorlar ochilganmi, ochilmaganmi? Yo'q, motor ochilmagan. Motor ochilmagan. 137 yuribdi. 137 ming пробег. Balonlari Toza, toza. toza ekan. Краска lar qanday? Частый bor. Balon. Полик, чехол bor. Ha, orqasına stoplar qo'yilganmi, ishlanganmi? Qoraytirilgan. Ha, qoraytirilganmi? 18, 137 yuribdi. Краска чистый. Частный bor. Metani bormi? Metani bor, benzinda metan bor. Puli qancha? 70. Puli 70 million. Ha, arzon. Telefon nomerlar? Nomerni aytaymi? Ha. 94 dan 715 20 94. WhatsApp, Telegram bor. Qarash bor, ha. Yetmagandan ozmoz qarashib turamiz, ozroq Endi yetmagan. qarashadi. 2016 yil Gentradan tushiramiz. Краска lar qanday? Краска lar Краска mayda chuyda краска si. Пробег qancha? 160. Rul cho'ng bor ekan mana. Malibu rul deymi? Cho'nka yo'q. Metanchalik? 80lik. 80lik metan bor. 80. Motor remont bo'lganmi, bo'lmaganmi? Yo'q, motor remont bo'lmagan. Ochilmaganmi? Yo'q. Puli qancha? Puli 90 deymiz. 90 million. Kelishasiz-ku, ha? Kelishamiz. Telefon nomerlar? 97 dan 358 18 16. 18 16. Gentra.